Assalomu alaykum. Bugun oshxonamizda italyancha lazanya. Buni tayyorlash uchun bizga kerakli masalliqlar: 400 gram qiyma, 200 ml sos, 1 piyoz, 2 bo'lak chesmo, 1 osh qoshiq tomat, tuz, ziravorlar, 220 gram krem chiz, smetana, smaloq, tuxum, lazanya xamiri va 200 gram sir kerak bo'ladi. Birinchi ishimizda qozonga ozgina yog' solib, mayda to'ralgan piyoz bilan chesnoni solamiz, birga qovuramiz. Qizartirish shart emas. Ozgina qovurib, ustidan qiymani solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz, 1-2 minut qovuramiz. Keyin tabga qarab tuz solinadi, ziravorlar qo'shiladi. Keyin quritilgan rayhon yoki maxsus italyancha ko'katli spetsi bor, ana o'sha solinsa lazanyaning mazasi yana ham o'xshab chiqadi. O'shalarni solib aralashtiramiz. Qozonni tegi olov o'rtacha bo'lishi kerak, go'sht yaxshi pishishi uchun. Keyin bir pillacha to'ralgan ismaloq solinadi. Ismaloq o'rniga boshqacha ko'katli ham sosa bo'ladi. Keyin bir osh qoshiq tomatimizni ham solib, yaxshilab aralashtirib, 1-2 minutcha qovuramiz. Keyin bir kosa tomatli sous solamiz. Tomatli sousni tomatli pastadan suv qo'shib tayyorlasa ham bo'ladi, yoki 3-4 ta pomidorni blenderdan chiqarib qo'shsa ham bo'ladi. Yaxshilab qovuramiz. Yaxshi qaynab chiqqandan keyin ustini yopib, pastroq olovda 20 minut dimlaymiz. Qiymali sos pishguncha yana krem chizli nachinkani tayyorlab turamiz. Buning uchun 220 gram krem chiz kerak bo'ladi. Bu krem chizni uy sharoitida ham tayyorlash mumkin. Kanalimda videosi bor. Videoni tagida shu krem chiz tayyorlanish videosini linkini yozib qoldiraman. Endi krem chiz ustidan 150 ml smetana, 1 tuxum va 1 pillacha to'ralgan ko'kat solinadi. Men ismaloq soldim. Ismaloq o'rniga boshqacha ko'katli ham solish mumkin. Keyin tabga qarab tuz qo'shamiz, hammasini yaxshilab aralashtiramiz. Bir xil massa bo'lguncha mana bunaqa massa bo'ladi. Endi buni ustini yopib, chetga olib qo'yib turamiz. Ana endi lazanya xamirlarini pishirish uchun ko'tarib idishda suv qaynatamiz. Suvga ozgina tuz qo'shiladi. Lazanya xamirlari bunaqa makaronga o'xshagan, katta-katta shunaqa list ko'rinishida bo'ladi. Bizga bundan hozir 12 tasi kerak bo'ladi. Qaynab turgan suvga solamiz. Ko'p ham makarondagi ko'p pishirilmaydi. 10 minutga yaqin qaynagan suvda turadi. Ugur-bugurib tursa bo'ldi. Keyin suvdan olamiz, setkaga quritish uchun, sovutish uchun qo'yamiz. Sochuvga qo'ysa ham bo'ladi. Suvlari yaxshi shimilib ketsa bo'ldi. Mana hamma narsamiz ham taxlash uchun tayyor bo'ldi. Bu yoqda qiymamiz ham pishib chiqdi. Qiymani sovutish shart emas, shundoqlikcha ham sosa bo'ladi. Idishi tegiga birinchi bo'lib qiyma solinadi. Agar xamir sosa yopishib qolishi mumkin. Qiymani ustidan bir tekst qilib lazanya xamirchalarini taxlab chiqamiz. Xamir ustidan qalinroq qilib qiyma solinadi. Qiymani ikkiga bo'lib olish kerak. Ikki qavatida qiyma bo'ladi, ikki qavatida krem chizli nachinka bo'ladi. Ozgina ustiga sir sepiladi. Yana xamir bilan yopamiz. Keyin uni ustidan krem chizli nachinka. Shuna qilib to'rt qavatda ketma-ket taxlab chiqamiz. O'shanda ikki qavat qiymali nachinka, ikki qavat krem chizli nachinka bo'ladi. Shunaqa shishali qolipdan tashqari yana boshqacha qolipda ishlatsa ham bo'ladi. Faqat ishlatayotgan qolipimiz chuqurroq bo'lishi kerak, yonlari ozgina ko'tarilgan bo'lishi kerak, chunki pishayotganda suvlari chiqadi, ushal oqib ketmasligi uchun. Lazanya xamirini uyda tayyorlasa ham bo'ladi. Buning uchun oddiy noringa qilinadigan xamir qilib, xuddi norinni xamirini qanaqa pishirilsa, xuddi shunaqa pishiriladi. Uni ham sochuvga yoki setkaga qo'yib, sovutib olinadi. Shuna qo'yda tayyorlangan xamirdan ham rasa ham mazali chiqadi. Mana hammasini ham taxla bo'ldi. Endi oxirgi qavatiga ham sir sepiladi. Keyin ustini yaxshilab folga qog'oz bilan yopiladi. Oldindan qizib turgan duxovkada 180 gradusda, Amerikada turadigan 350 Fahrenheitda 20 minut pishiriladi. Mana 20 minut o'tdi, lazanya pishdi. Endi ustini ochib, boy olib qo'ygan sirimizni sepamiz. Ustidagi sirri ko'proq bo'lishini xohlasangiz, yana qo'shimcha sirri qirishdan chiqarib sepsa bo'ladi. Endi ustini qizartirish uchun ustini yopmasdan qizib turgan duxovkada 180 gradusda, Amerikada turadigan 350 Fahrenheitda 10 minut pishiriladi. Mana lazanya tayyor bo'ldi. Endi issiqligida kesib, ustiga ko'katlar sepib, dasturxonga tortiladi. Hammaga yoqimli ishtaha.
To'liq retseptini videoning tagiga osib qoldiraman. Kuningiz yaxshi o'tsin. Keyingi videolargacha salomat bo'linglar.